Zaman o'zgara yaptı. Odamlarni talabi osha yaptı. Rahbarlar, mutasaddi tashkilot rahbarlari hamma o'zgarish kerak. Muhit o'zgarish kerak. Tadbirkorlik muhit bo'lishi kerak. Yaxshi yashash harakat muhiti bo'lishi kerak. Hamma harakatda bo'lishi kerak. O'zidan o'zi bo'lmaydi. Biz yaxshi yashagan odamni ko'ronmaymiz. Nimaga desangiz, u kechalar bilan uxlamaydi. Harakat qiladi, bolalarini o'ylaydi, kelajak nevaralar. Ha bu kuni bilan uxlab yaxshi yashamoqchi bo'lamiz. Kuni bilan uxlab bolalarni baxtli qilib bo'lmaydi. Bu aksioma. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining topshiriqlari, farmonlari Farg'ona shahar qurilishi mavzusiga yetib kelmaydi. Ushbu ko'rib turgan video tasvirlar Farg'ona shahar qurilishi mavzusidagi achinarli yo'llardan biridir. Mutasaddi tashkilotlardan ushbu yo'llarga e'tibor qaratib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, Farg'ona viloyat mas'ullari, hurmatli Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Haydbayev sizga murojaat bilan chiqmoqdadir. Prezidentimiz topshiriqlari Farg'onaga, aynan Kirgili mavzesiga yetib kelmayapti. Sababi mana masjidimiz yoni Kirgili shodlik yo'nalishi umuman cho'kib, avtotransport mashinalarimizga yurishga juda xavfli hudud bo'lib qolayotganligini inobatga olib, mana shu prezidentimiz farmonlari, prezidentimiz topshiriqlari mana shu Kirgili yetib kelishida amaliy yordam berishingizni so'rab qolaman, hurmatli Xayrulla Haydbayev. Bilmayman, nimagadir Farg'ona shaharda, aynan Farg'ona viloyatida tumanlarda va misol o'zgarishlarni ko'ryapmiz. Lekin nimagadir mana shu Farg'ona shahar qirg'ili mavzusiga yetib kelmayapti. Mana shu asfaltlarimiz necha yillardan beri mana shu o'nqir-cho'nqir cho'kib ketgan holatlar bilan xalq qirg'ili mavzusi xalqi shopirlarimiz qiynalib kelyapti. Mana shu masjidimizni yonlarigacha hattoki cho'kib ketyapti. Iltimos qilardik, qat'iy hech bo'lmasa mana shu yo'llarimizni mana ko'rishlaring mumkin, mana shu yo'llarimizni ravon tekis bo'lishida amaliy yordam berishlaringizni so'rab qolamiz. Aziz do'stlar, imkon boricha mana shu videoni kengroq tarqatishlaringizni so'rab qolamiz. Mana shu qora akalarimiz, domlalarimiz ham mana shu masjidlarga kirib chiqishda juda qiyinchiliklar bo'layotganliklari qandaydir ma'noda bir barchamiz yordam qilishda imkon boricha tarqataylik. Mas'ullarimizga e'tibori balkim kelib mana shu yo'llarimizda chiroyli qilishadi degan umiddamiz. Azizlar, kuzatishni davom ettik. Chiqqan negativ ma'lumot bir soat ichida viloyat hokimiga yetkazilishi kerak. Ko'pi bilan 3-4 soat ichida rasmiy veb-sayt va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda dastlabki o'rganish natijalari e'lon qilinishi kerak. Ya'ni o'rganyapmiz yoki ko'rdik buni, haqiqatan ham bizani viloyat bilan bog'liq bo'lgan, bizani tuman bilan bog'liq bo'lgan masala deb fikr bildirish kerak. 24 soat ichida mazkur voqealik yoki hodisa bo'yicha aniq sizlarning pozitsiyalaringiz bo'lishi kerak.